Hammaga salom. Bugun Mo'yfo brendi egasi Mohira opam Va Rino Collection birgalikda to'qishga qiziqqan qizlarimizga offline master klass va piknik uyushtirdik. Piknikda master klassimizdan natijalarni hozir qizlardan so'rab ko'ramiz. Ketdik. Judayam xursandman. Shunaqa master klasslarni ko'p bo'lishini xohlayman. Yangi o'rtoqlar bilan tanishdik, yangi narsalar yana o'rgandik. Ko'p emotsiya oldim, judayam положительный emotsiyalar oldim. Ikkita ustozga ham minnatdorman. Voy, вообще maza qildim. Rahmat, baraka topinglar. Nimalar to'qidingiz endi? Va bu детский люлька, барашка to'qidim. Yana master klassga kelasizmi? Kelaman, обязательно kelaman. Voy, rosa yoqdi menga. Yana qilsanglar, yana kelardim. Maza qildim. Yangi mana o'rtoqlar bilan tanishdik, toza havoda bilmaydiganlarimizni o'rgandik. Menga yoqdi. Rahmat sizlarga. Bugun люлька to'qishni o'rgandim. Tabiat qo'ynida judayam yoqdi. Manzaralar judayam chiroyli. Yana bo'lsa kelaman. Biz yana master klass uyushtirmoqchimiz. Faqat qayerda va qachon bo'lishini sizlar hal qilasizlar. Kommentariyaga yozib ketinglar.